Zo'r programma topdim qarang. Animatsiya uchun qulay, interfeyslari ham sodda, tushunarli. Yoqqan 3 ta tarafi chizayotganingizda ekranni ustiga bitta barmog'ingizni bossangiz, o'chirishni boshlaydi. O'chirg'ich funksiyasiga o'tadi, agar barmog'ingizni bosib tursangiz. Ikkinchisi, ikkita barmoq bossangiz Ctrl Z orqaga qaytadi. Uchinchisi, bitta barmoqni bosib turib, pastga yoki tepaga yurg'izsangiz kadr orqaga oldinga o'tadi. Ancha vaqtdan yutasiz mana shu oldinga orqaga ko'rib olasizda ishingiz qanaqa chiqayotganini. Juda ham udobniy. Minus tarafi mukammal, qiyin proyektlarni qilishga sal oddiylik qiladi. Ko'proq bu programmada oddiyroq proyektlarni qilsangiz yaxshiroq. O'shanga moslangan. Puli $15, komissiya yo'q-bu-yoqlari bilan $18-17 bo'ladi. Lekin oxirigacha sizniki bo'ladi. Mayda-chuyda boshqa to'lovlar bo'lmaydi, ortiqcha to'lovlar bo'lmaydi.